Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Suyaklarning qaqshab og'rishi noxush holat uyg'otuvchi dard bo'lib, ko'pincha qattiq shamollash, charchash yoki inson organizmida boshqa biror o'zgarish oqibatida ro'y berishi mumkin. Ibn Sino suyak og'rig'i xastaliklarini davolashda isiriqqa katta ahamiyat bergan. Tizza va suyaklarning qattiq va qaqshab og'rigan paytida eng yaxshi og'riq qoldiruvchi omil isiriq ekan. Buning uchun bir siqim isiriq 2 stakan suvda qaynatiladi. Hosil bo'lgan sharbatni 10 kun davomida og'rigan joyga surtiladi. Bu muolaja og'riq batamom yo'q bo'lgunicha qaytariladi. Eng asosiysi hech qanday nojo'ya ta'siri yo'q hisoblanadi. Doimo sog'-salomat bo'ling qadrli qadrdonimiz. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.